vaqt shiddat bilan odimlayveradi. Ba'zan ish, oila yugur-yugurlari bilan bo'lib, atrofimizdagi odamlarga, ularning betakror hislatlariga, his-tuyg'ulariga, dardu quvonchlariga e'tibor bermay qo'yamiz. Har bir o'tgan kun, hattoki har bir o'tgan soat ham g'animat bo'lib ortda qolaveradi. Eng afsuslanarlisi, bu g'animat kun va soatlar eng yaqin, eng qadrdon insonlarimizni oramizdan olib ketadi. Serjant Dilmurod Botaboyevich O'rmonov 1991 yil 31 mart kuni Toshkent viloyati Bekobod tumanida tug'ilgan. 2010 yilda Bekobod texnika iqtisodiyot kasb-hunar kollejini tamomlagan. 2013 yilda Ichki ishlar vazirligi akademiyasining serjantlar tarkibini tayyorlash bo'yicha oliy kursining kursanti. 2013-2020 yillarda Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasida turli lavozimlarda ishlagan. 2020 yilda Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi 2-chi mintaqaviy hudud Piskent tuman Ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limining qidiruv va surishtiruv bo'yicha inspektori lavozimiga tayinlanadi. 2021 yil 11 sentyabr. Soat millari tungi 01:55 ni ko'rsatib turgan vaqtda Toshkent viloyati Piskent tumani Xoliqberdi mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Piskent Said Murodali yo'lining 7-chi kilometrida xizmat olib borayotgan qidiruv va surishtiruv bo'yicha inspektori Dilmurod O'rmon Lacetti 2 rusumli 10Z701 UA davlat raqam belgili avtomobilga to'xtash ishorasini beradi. Ammo spirtli ichimlikdan mast bo'lgan haydovchi to'xtash o'rniga avtomobilni to'g'ri inspektorning ustiga. Bir zumda olam ostin ustun bo'lib ketdi. Harakat ishtirokchilarining harakatlanish xavfsizligini ta'minlash uchun uyqudan, halovatdan, oilasidan kechib xizmat olib borayotgan inspektor qop-qora qoniga belan yo'l chetiga ag'darildi. Uni zudlik bilan tuman shifoxonasiga olib borishdi. Shifokorlar inspektorning hayotini asrash uchun kurashni boshlab yuborishdi. Bu orada mudhish xabar butun viloyat bo'ylab tarqalib ketdi. Dilmurodjonni bilgan odam borki, xabar olish uchun shifoxonaga keldi. Odamlar bilan muomalasi yaxshi edi. Unchalik birovga yomonlik qiladigan nimasi yo'q edi. Qo'ldan kelsa hammaga chiqib, kichkina katta yordam qilib ketardi. 3 kun bansada yotgan bo'lsa, men mana shu bozorda ishlaydigan xodimlar, bozorchilar odamlardan eshitib qoldik. Dilmurodjon shunaqa bo'pti deb kelib hol-ahvol so'rab ketishdi. Magazinchilar bormi? Ulkan zatlarmi? Hammasi va shu begonalar kelib hol-ahvol so'rab ketib turdi. Doktorlari endi ularga ham rahmat. Shunchalik qo'ldan kelgancha yashab yordam berib hali yordamni nima qilishda qarashdi. Mana yaxshi mana xodimlar ham tinmay kecha kunduz dori kerakmi, qon kerakmi o'g'lim uchun qayerdan bo'lsa ham tovushib, yugurishib, shunchalik qo'ldan kelgan yordamlarini ayamay
karışıp durdu o zaman. Şimdi Kudana amri bilen yendim aklardı geldi. Yette yendim bana bolacak bolası geldi. Ne diyeyim, ne yok. Bunlarsa diyeceğim diyorum. Şahit makamıda ketken bolsun. Joyi cennetlerde bolsun deb duo qilayotganimiz Dilmurodjon haqiqatan ham oliy janob, jigarjon inson bo'lgan edi. Uning fazilatlari, qilgan yaxshi amallarini aytib ado qilish mushkul. Ayasi gulni yaxshi ko'rishini bilib, qayoqqa borsa gul ko'tarib kelardi. Hech bu makonda urug'ini ko'tarib kelardi ajoyib mana. Shunaqa bir ajoyib gul ekan. Kuzunu alış ilacı bulmadı, uruğunu ab girdim de uruğu kurtarıp gelirdim. Ona tütüngelleri bırakken, o da tütüngelleri bırakken. Geliştim, bazı az kaçıp kaldı ona, olaydı. He, ona tütüngelken, ularım geçtim, gelip mazıları kaçıp, yoğumi, daha kabrını kurmakını çeşirim, imandım, varıp kabrlarını kurup, mazılar bulma uşittir, şunçelik. Kılıp mekhir koygen ekelle uleyem. Saysan bir gökkege çal babayım. Balan ağızge koyulam ben. Barışge sağlığım doğru kemiydi. Bu balanın cüde bende kısmetleri kattı. Hiç bulmazsa şu telefon arkalı taziye sığar kılıydı. Telefon arkalı taziye sığar kılıydı. Acayip ciyanız barlıgını. Bunlar da görüşün çeli hırmatge itibar güyemen için de bir hırmat. Yaş, nima dedi, sevgiga loq ekanligini boshimizga mintaqa ishlab tushgandan keyin bilib turibmiz. Judayam kamtar bo'laydi, judayam kamtar edi. Bekobodda O'rmonovlar oilasini hamma biladi. Bu oilaning xalqimiz farovonligi yo'lida amalga oshirgan ishlari uzoq tarixga borib taqaladi. Salovatli, chiroyli, haybatli yigitlar bo'lsin. Şu ishqi ishlar haligisini gayi nimas xodimlari davlatimizni ko'rki kelgan ketgan chet davlatning nimalariga ko'rik bo'lib ko'rinsin deb olib ketishgandi. Lekin uni olib ketishdan ilgari ota-onalari rozi bo'lmadi. Men aytdim ularga, "Ey dedim, qo'yinglar. Bu haqiqatan hukumatimizga kerakli odamlar. Hukumatimiz ko'rki, ko'zi nuri chet davlatdan kelgan nimalar bularni ko'rib xursand bo'lib, "Ey, shundaqa yigitlar bor ekan" deb davlatimizni nimasini ko'taradi. Borsin, mayli ishlasin deb jo'natdik. Bu nevaramiz shu O'rmonovlar sulolasini agarda biz uzukdik bilsak, u gavhari, javhari ham shu edi. Eng ko'rki baland, eng zo'ri ham shu edi. Unga ketayotganda aytardik-ki, "Ey bolam, ehtiyot bo'l. Ey bolam, qo'pol gapirma. Ey bolam, gapingni o'ylab gapirgin. Davlat odamisan, hech qachon isnod keltirma" deb jo'natardi ishga. Mana shunaqa bo'lib favqulodda aliy bo'lib navut bo'ldi. Inson hayotini ba'zan shamga o'xshatishadi. Sham bir lov etib yonadi-yu, o'chadi. To'g'ri, oramizda shunday insonlar ham bor. Ammo yana shunday insonlar borki, ularning umr shamchirog'i garchand ular jisman oramizda bo'lmasa ham, o'chmasdan o'zidan mash'ala taratib turaveradi. Bu mash'ala esa mehr, muruvvat, insoniylik, odamgarchilik, muhabbat, kasbga, burchga sadoqat namunasi bo'lib, atrofdagilar qalbini nurga to'ldirib porlayveradi. Jigarga o'xsham, qadrdon ukajonim Dilmurod. Opacha deb chaqirishlarning qulog'im ostida jaranglayapti. Nazarimda hozir ko'chadan bir quchoq gul ko'tarib kirib keladigandek bo'layapsan. Bizni manguga tark etganingni yuragim aslo qabul qilolmayapti. Ishonolmayman, ukajon. Ukajonim, esingdami? Yaqin ginada turmush o'rtog'ing yukli bo'lganini aytib, rosa quvongan eding. Hozir unga qarayapman u og'ir dard ezib qo'ygan bu mushtparni yupatishga so'z topolmayapman. Ikki yaxshi bir bo'lishi qiyin ekan. Sen ham, turmush o'rtog'ing ham bir-biringizga juda mos
bir-biringizdan kam emasdingiz. Ey hayot, bunchalar ham shafqatsizlik qilding bu bir juft oqqushlarga. Ilk farzandini birgalikda bag'riga bossin, bizni ham ko'nglimizni tog'dek yuksaltirishsa nima bo'lardi? Otam ham, onam ham, barcha jigarlarimiz ham shuni intiqlik bilan kutgan edik. Hozir sen endi hech qachon o'qimaydigan maktubimni yozayapman-u, xayolan baqir-chaqir qilib dunyoga kelgan jajji davomchingni qo'lchalaridan o'payapman. Uning tepasida kulib turgan chehrang o'z oldimdan ketmayapti. Ilohim qutli, nasibali bo'lib kelsin dunyoga. Sen qila olmay ketgan ezgu ishlaringni shu jajji davomching o'tanasin. Otamga ham, onamga ham oz bo'lsa-da taskin bo'ladi bu bolajon. Senin umrunun davomchisi bo'lib dunyoga keladi. Jigarim, jigar go'sham. Allohim joylaringni jannatu firdavslardan qilsin. Kechonim, o'qimasligingni bilsam-da ruhing sezar degan ma'noda shu gaplarni qog'ozga tushirdim. Sen hamisha biz bilan birgasan. Qalbimizdasan, ongimizdasan, yuragimizdasan. Avlodimiz amalga oshiradigan har bir ezgulikda sening ham ulushing bor. Kechonim, g'amlardan ezilgan opang. Dilmurodjon, umr yo'ldoshi Muattarxon bilan birinchi farzandlarini dunyoga kelishini intiqlik bilan kutishayotgan edi. Biz uning xonadonida bo'lganimizda otasi Botaboy aka erta-indin farzandi tug'ilsa unga nima deyman deb o'ksindilar. Yo'q, otaxon. Aslo o'ksinmang. Ko'nglingiz cho'kmasin. Dilmurodning farzandiga otang haqiqiy qahramon bo'lgan, mard, jasur inson edi deb baralla ayting. Siz bunga haqlisiz. Otangning nomi bilan men u bilan faxrlanganimdek faxrlan. Otang shunga loyiq inson. U el-yurt tinchligi yo'lida o'z aziz jonini fido qildi. Sen va tengdoshlaring emin-erkin yashasin deb mardlik ko'rsatdi deb ayting. Qanchalik og'ir bo'lmasin, o'lim haq ekanligini tan olmay ilojimiz yo'q. Endi faqat shirin xotiralar ko'ngilga ozgina taskin beradi. Yaxshiyamki, bizga ulardan yodgorlik bo'lib yaxshi xotira qoladi. Lekin insondan yaxshi xotira qolishining o'zi bo'lmaydi. Inson ana shunga arzugulik ishlar ham qilishi kerak. Faqat o'ziga yoki yaqinlariga emas, avvalo xalqiga, vataniga sodiq xizmat qilishi, uning koriga yarasha, og'irini yengil, mushkulini oson qilishi kerak. Shoir aytmoqchi: umrlar bor, tirigida o'likdir. Umrlar bor, o'lganda ham tirikdir. Safdoshlarimizni yo'qotish to'g'risida lavhalar tayyorlash juda ham og'ir. Ammo ularning mardligini va vatanga bo'lgan sadoqatini ko'rsatish
Şart. O'tgan 30 yil mobaynida Dilmurod kabi saflarimizni tark etgan hamkasblarimiz hamisha yodimizda va qalbimizda. Kuni kecha mamlakatimiz rahbari tomonidan bayram munosabati bilan bir necha xodimlarni mukofotlash to'g'risida farmonga imzo chekildi. Ushbu mukofotlanganlar ichida marhum Dilmurod O'rmonovning borligi va uni jasorat medali bilan taqdirlanganligi bu uning uchun berilgan munosib bahodir. O'tganlar xotirasi mangudir.